Rossiya, Sankt-Peterburg, Primorsk rayon, studiya, sanuzel, remont. Bugün remont haqida ko'rsatmaymiz. Shu remontga qanday nima instrumentlar ketadi, shu haqida ko'rsatamiz. Hozir kimdan so'rasa, ikki tane biri aytadi, stroykada ishlayman, remont qilaman dedi. A remontda nima ish qilasan, qo'lingga nima ish keladi desa aytadi, patkluch qilaman, hamma narsani qilaman dedi. Yaqinda birovni chaqirdim, kel dedim, keldi, ishni boshladi, plitka terishni boshladi. Bitta pityorochka paket qo'lida, qo'lida ikkita shpatel bor, bitta gribyonka, bitta kichkina shpatel. A kleyni qanday qilib qoraysan desam aytadi, muncha chop kerak dedi, chop bilan dedi, shunday qorayman dedi, qilaman. Ammo mikser bor, mikser bilan qilasam, yo'q, mikser menga kerak emas dedi. Yo'q, unaqa bo'lmaydi. Masterni ustani instrumenti bo'lishi kerak. Ketdik hozir, ko'rsatamiz qani. Nima instrument kerak bo'lar ekan? Eng kamida mana shu instrumentlar kerak bo'ladi. Eng kamida. Issiq bo'ldi, o'zroq meni yechib olayin. Va bitta sanuzelda plitka terishda eng kamida mana shu instrumentlar kerak bo'ladi. Men hozir birma-bir aytib ko'rsatib o'taman men. Ish sifatli chiqishi uchun, качественно, нормально chiqishi uchun, kidat bo'lmaslik uchun instrument kerak. Firmada ishlayotganlarga pretenziyam yo'q, firmaga ishlayversin bo'ladi. A частный ishlayotganda instrumenti bo'lishi kerak. Mana bu tarafda mana bitta stremyanka kamida. Так. Plitka rez, mana qiroqdan ko'rsatamiz. 1 metrgachani qirqadi. Lufti yo'q, plitka rezni ramasi qattiq bo'lishi kerak. Yaqinroqdan ko'rsatamiz. Ramasi qattiqroq bo'lishi kerak. Nima uchun elektrический plitka rez emas? Elektrический plitka rez 200 dollargacha bo'lganini o'zim ob ishlatib ko'rganman, bo'lmaydi. Yaxshi qirqmaydi. Yaxshi emas. Undan ko'ra mana shu yerda video chiqadi. Plitkani qanday qilib qirqish, qirqish bolgarka cherepaha bilan ko'rsatganman. Mana shu ruchnoy normalni. A 200 dollardan yuqori 300 dollar, 400 dollarlik elektrический plitka rezlar normalni. Bo'lmasa ruchnoy. Так. Bitta venchik perforatorga ketadi ekan. Shpatel ikkita uchta, ikkita gribyonka, ikkita malinki. 8lik, 10lik. Vidron sotildi. Zakazchik yoki uy egasi berishi mumkin. Так, perforator. Perforatorga venchik qo'yiladi. Mana perforator, venchik qo'yiladi. Teshish mumkin perforator bilan. O'shaning uchun mikser emas, yo drill emas, perforator obязательно kerak. Так, дальше. Уголок. Karandash, 2-ta 3-tan u bittami nechta bo'lsa bo'ladi. Chotka, bu желательно. Так, skoch malyarni yopishtirish uchun cherepaha bolgarkaga qo'yiladi. Bu 45 gradus 40 latka yerni bezisko idealni qilib ko'rsatganman bu bilan. Boshqa videolarda bor. Malyarni nosh. Так, bu klini, buni zakazchikka uy egasi oladi. Bizda zapas bor. Keyin ruletka obязательно bo'lishi kerak. Ruletka bo'lmasa o'lchab bo'lmaydi. Ruletka bo'lishi kerak. Bitta udinitel 2 metrlik. Bu ham kerak. Udinitel bo'lmasa bir yerdan bir yerga ko'chirish bo'lmaydi. Bolgarka perforatorni ishlatishga mana bu ikkinchi ruletka. Так, bolgarka e'tibor. Almazni disk 9D, yuqqa disk mana e'tibor berib yaqinroqdan ko'rsatamiz, aha. I xodi bor mana yerda. Ligrovkasi bor, baland pas qiladi ekan. Obязательно baland pas qiladi ekan kerak. O'sha ugurlarni 45 gradusda qirqishga, boshqa yerlarda ham xodi bor bolgarka, bu yaxshi. Так, bu yerda lazerni uriving shtativ ustalar biladi, terayotganlar aylantirib terish uchun shtativi kerak. Tagiga narsa qo'yib ko'tarib tushirishga mujtisa qilinmaydi. Mana bu yerga qotadi, oyoqlari ochiladi. Shtativ baland pas 2 metrgacha ko'tariladi shtativ. Keyin almozni karanka raznisidan kerak, har xil diametrdagi simisitel slivnoy turbalar, fanvi o'shalar qo'yiladigan yerga har xil almozni karanka. Almozni bu eng yaxshi karankalardan.
Urvin 60 santimetr, 1 metrlik, 1,5 metrlik bo'lsa undan ham yaxshi. Eng kamida deb ko'rsatyapman bu yerda. O'shaning uchun mana urvin. Ikkinchi uglogim stayr. Bu kichkina uglogdan farqi buni. Bu kichkina yerlarni ko'rish mumkin, katta uglarni, bunday uglarni, ichki tashqi uglarni bu bilan ko'riladi. Plitka qirqishga, plitkani chizishga bu udobni. Bu uglarni ko'rishga udobni. Bu mana hiç qanaqa ulasi yok, o'zgarmaydi. Yaxshi uglog. Tak, shurpovyor maketda 5 yildan beri ishlataman. Shurpovyor ama biz atini bo'lish kerak. Profil qotirishlarga, yoki bir narsani yechishga qotirishga shurpovyor obligatorni bo'lish kerak. Bolgarka bilan 40 yerda ochki bo'lish kerak. Obligatorni ko'zga bir narsa tushib, shunday tanishlarim bor, bir ko'zidan ayrilganlar ham bor. Shuning uchun ochki obligatorni kerak. Tak, maska. Respirator bu ham kerak. Koronavirusga ham taqiladi, lekin bu plitkani 40 yerga obligatorni kerak. Buni taqish kerak. Şurpa yordu. İkinci akkumulatörü, zaryadını, tapor, bolta. Bolta hem gerek, bronta yeri lişini böse, çok taşışka boşka narsak, nafsi aksuruçu gerek bir hem. Tak, bu bulan fisyo yemez. Yana bor. Tak, bu yorda bana küçükine yine çamadan çağımız bor. Yakın roktan görsütağımız. Çamadan çağda ne bor? Bana bu yaşlık çağımızda kulüç, razvednoy kulüç bana. Hamburg o'xshagan bu ham udobni har narsani yechishga qo'shishga smisitel yoki zaglushkalar qo'yilgan bo'lsa mishat qiladi yechishga mana 2 ta 3 ta harfi kuch bo'lish kerak. Nojnitsi, qaychi, temirdagi bu ham bo'lish kerak. Shestigrantni bolgarkaga disk, har xil nafsiyak suvchi po metalli disk. Otvertka har xil katta kichkinasi shestigrantni zvezdochka buni ko'rsatdim. Smaska bu. Şurpa yordu yok ki plitkalezi smaska kılış için. Bu narsalar ortakça. Tak. Plamaster. Plamaster abizatını. Bir kıl plitkalar glansıvı böyle adı. Yüzüge çizip bölmeydi. Şu an için markerim var. Bana şu narsalar, şu instrumentler bitti sanuzelde remont kılışka. Yeni de bitti kvartalarda kapitalli remont kılış için kançalık instrument gerek. Bir yerde ozup koşumca elektriçisk plitkales koşuş mümkün. Köp instrumentlar koşuş mümkün. En kamada bana şu instrumentlar bölüş gerek. Çıroylu kaç stifini doğru remont kılış için. Jilet kımaylar instrumentte oluş gerek kılış gerek. Aa, köp kişiler instrumentim bor deydi, opket ama deydi, boşka deydi, sakralit koyup kayar gerek. Yok, instrument işletiş gerek. Kelgisi videolarda görüşkünce. Baka. Lazerin uğruyunun hakkında ozroq malumat berib ötmesen bemaydı. Bu yerga turgan narsalarning hammasini abzor qilib malumat beradigan bo'lsam, bir kun, iki kun gapirishim kerak yetmaydi. Lazerin uğruyunun hakkında ozroq malumat berib ötishim kerak deb o'ylayman. Lazerin uğruyunun 4 ta batareyka ketadi. Kichkina mana bunaqa 4 ta batareyka ketadi. Bitta batareyka ketadi. Plitchnikka kasiga dakansasiga bunda kurguratgan bundayga ham kurguratgan ko'ndalangan kurguratgan mana bunaqa bo'sh lazerli urvinlar bor. Bu eng oddiyrog'i, oddiyrog'idan bitta yuqori o'rtacha mana yoqqan vaqtimizga ko'ndalangligini kurguga uradi. Mana bu stenaga ko'rsatamiz. A tikkanligini nechidir gradusga uradi. Dakansa urmaydi. Mana bunday ko'rsatishimiz mumkin. Agar mana yerda bunaqasi mana yerga bor, bunday kurg uradi, bu yerga bor, bunaqasiga kurg uradi, bu kurgi normalni. Plitkani sochib bundayni ko'rish mumkin. Bunday deb bu tomondan terib, bu tomondan aylantirib terib kelgandan keyin eko toshni saqlab turish kerak. Toshni to'g'ri kelish kerak shoq. O'shanga bu ishlatlar bu masterlar biladi. Bo'sh urvin, urvin olaverib e'tibor berish kerak. Imkon qadar dakansa uradi ekan. To'liq aylanasini uradi ekan. Böldü şuradan, birden böldüm.